Mana bu videoni hammalaringiz ko'rgan bo'lsalaringiz kerak. Ya'ni fahshni, zinoni, behayolikni targ'ib qilib yuruvchi bloger, yomon kontentni o'zbekchiligi to'g'ri kelmaydigan kontentni takrorlamayman. 10 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Keyingi bekat ma'muriy qamoq. Hurmatli yo'lovchilar, agar siz bizning ma'muriy qamoq poyezdimizdan joy olishni istamaydigan bo'lsangiz, o'z sahifalaringizga behayo, odamlarning ongini zaharlaydigan, yoshlarni sifatsiz mahsulot ko'rishga majbur etadigan kontentlarni tayyorlab joylashtirmang. Aks holda siz ham bizning vagonlarimizdan birida munosib o'rningizni egallashingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda keskin muhokamalarga sabab bo'lgan va o'z sahifasiga behayo kontent joylashtirgan bloger va uning sheriga 10 sutkaga qamaldi. Sud tomonidan ularning ushbu harakati O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasi tartibida malakalandi va ular 10 sutkadan ma'muriy qamoq jazosiga hukm qilindi. E'tiroz qildim, aholi norozi. Ko'pga ishingizdan siz hurmatli fuqaro. Hozir onangiz sizga eshitib qolsa, shunaqa hozir bilsa, siqradimi? Qarindoshlaringiz hammasi o'lib ko'radimi? Ular sog'lom bo'lib, siz ertaga qolsa, xudo xohlasa. Kim qaraydi o'zingizga? Ular qolsa, turib qolsa. O'rtangizda oyingizda qabul olasiz. Gapiring. Hurmatli sudya, ming bor uzr. Bunaqa videolarni boshqa vaqtga qo'ymayman. Bunaqa yomon kontentni o'zbekchiligi to'g'ri kelmaydigan kontentni takrorlamayman. Iltimos sizdan yengillik berishingizni so'rayman. Shu kontent qotgan paytimizda shu basseynning videosini olib qo'ydim. Ijtimoiy tarmoqlar aylanib ketib qoldi. Pushaymonman shunaqa kontentni qotganimda. Bundan buyon unaqa kontent qilmayman. Bundan uzr so'rayman. Shovqin suron ko'tarish, axloq qoidalarini qasddan mensimaslik holatlarini tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Pushaymonman, hurmatli sudya. Huquqbuzarlar O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasida ko'rsatilgan huquqbuzarlikni sodir qilgan deb topilsinlar hamda ularning har biriga 10 sutkadan ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. mana bu videoni hammalaringiz ko'rgan bo'lsalaringiz kerak. Ya'ni fahshni, zinoni, behayolikni targ'ib qilib yuruvchi bloger bola 10 sutkaga qamaldi. Xo'p, biz bundan xursandmizmi? Qonun ustuvor bo'lganligi uchun, behayolik to'xtatilganligi uchun xursandmiz. Ammo bu vatandoshimiz va birodarimiz uchun xursand emasmiz. Ya'ni qamalgani zo'r bo'pti, o'sha yerda chirib ketsin, xor bo'lsin, battar bo'lsin, yo'q bo'lib ketsin degan gaplarni biz aytmaymiz. Biz tavbasi chin bo'lsin, tavbasi qabul bo'lsin va bu fahsh ishlarga, behayolikni targ'ib qilishga boshqa qaytmasin deymiz. Chunki biz odamlarga yomonlikni emas, yaxshilikni ilinadigan ummatmiz. Bizni yo'lboshchimiz shuni bizga buyurgan. Ya'ni insonlarni yaxshilikka boshlab, yomonlikdan qaytaringlar degan. Ammo shu o'rinda meni bu yigitni qilgan ishini qo'llab-quvvatlab, bu yigitga obuna bo'lib, podpiska bosib, like bosib, uni tarqatgan millionlagan xalqimizga ham, insonlarga ham murojaatim bor. Aziz vatandoshlar, bunaqa fahsh videolarni aslo tarqatmang. Behayolikni, zinoni, fahshni, bachkalalikni targ'ib qiladigan, ayollarni ochiqdan ochiq yalang'och videolarni va rasmlarini tarqatadigan, o'zini, avrat tanasini butun ijtimoiy tarmoqqa tarqatib video qo'yadiganlarni qo'llab-quvvatlamang. Ularga like bosmang, ularni targ'ib qilmang, podelitsiya qilmang, izohlariga yorib qo'yding, zo'r bo'ldi, dahshat bo'ldi deb izoh qoldirmang. Yo'qsa yomonlikka rozi bo'lgan, yomonlikni targ'ib qilgan, yomonlikni qilganlar bilan bir xil bo'lib qolasiz va buning hisobi juda og'ir bo'ladi. Va qolgan mana shunday fahshni targ'ib qilayotgan blogerlarga ham ko'zlaringni ochinglar. Qonundan, hisob berishdan hech kim hali qochib qutulgani yo'q, qochib qutula olmaysizlar ham. Zotan bundan bir necha yil avval sizlarni bitta mana shunaqa fahshni targ'ib qiladigan demak kasbdoshinglar
bu dunyodan ketdi. Sizlar ham bu dunyodan ketasizlar, ketgunlaringgacha ham javob berasizlar. Ketgandan keyin ham javob berasizlar. Ortlaringdan fahsh, fohisha, zinoni targ'ib qiladigan yomon videolar qoldirib o'lmanglar. O'lgunlaringcha tavba qilib qolinglarda, mana shu qamalgunlaringgacha tavba qilib ko'zlaringni ochinglar. Bu millatni, bu vatanni, bu xalqni qadriyatlarini oyoq osti qilishga hech kimni haqqi yo'q. Hech kimni.